ta'lim tarbiya yo hayot, yo mamot, yo saodat masalasi ekanini qariyb bir asr avval ajdodlarimiz ta'kidlab o'tgan. Albatta, bu masala nafaqat bir asr, balki dunyo tamadduni boshlanganidan beri dolzarbdir. Hozirgi kunda esa bu masala 2 hissa ortgan desak adashmaymiz. Shunday ekan, bugungi kunda ta'limning barcha ko'rinishlari tizimli ravishda isloq qilinmoqda. Qolaversa, zamonaviy tus berilib, jahon andozalariga moslashtirilmoqda. Aytish joizki, soha mutaxassislarining oldida turgan ulkan vazifa bu dunyoning nufuzli universitetlari qatoriga mamlakatimizning oliy ta'lim muassasalarini ham qo'shishdir. Dunyoviy nufuzga ega zamonaviy universitet bu yaxshigina moliyalashtirilgan. Shu bilan bir qatorda iste'dodlarni bir nuqtaga to'play olgan va qulay boshqaruv tizimini yaratgan maskan hisoblanadi. Hozirgi kunda oliy ta'limda olib borilayotgan islohotlar, davlatimiz rahbari muhtaram prezidentimiz oldimizga qo'ygan masalalar hamda berilgan topshiriqlarni ijrosini ta'minlash maqsadida bizning oliygohimizda talabalarga sifatli ta'lim berish, ularni yutuq kadr qilib tayyorlash hamda ularning kelajagiga zamin bo'ladigan bilimlarni berish bizning asosiy vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda filialimizda 3 fakultet faoliyat yuritayapti. Bu kimyo texnologiya va metallurgiya fakulteti, konchilik ishi fakulteti, energetika va mashinasozlik fakultetlari. Kechki, kunduzgi va sirtqi ta'lim yo'nalishlari bo'yicha tayyorlayotgan kadrlarimiz asosiy iste'molchilar bo'lmiş kon sanoati korxonalariga, xuddi shuningdek Toshkent viloyatidagi sanoat korxonalariga ishga yuboriladi hamda amaliyotlarini o'tashadi. Bugungi kunda malakali kadrlarni yetishtirish masalasi mamlakat taraqqiyotini belgilashi hammamizga ayon. Bunday kadrlarni tayyorlashda avvalo ta'lim sifatini yaxshilash, shu bilan bir qatorda yoshlarning amaliy ko'nikma va bilimlarini oshirish zarur. Bunda ilmiy o'quv laboratoriyalari akademik muhitning rivojlanish markazi bo'lib, o'qituvchi, tadqiqotchi, doktorant va talabalarning turli xil yo'nalishda yaratadigan ixtirolarining boshlanish nuqtasidir. Shu o'rinda biz Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filialidagi imkoniyatlar bilan tanishamiz. Ushbu maskanda ta'lim yo'nalishlari bo'yicha 21 ta laboratoriya faoliyat yuritadi. 2023-2024 o'quv yilidan metallurgiya va kimyoviy texnologiyalar fakulteti uchun yangi laboratoriya binosi qurilib, foydalanishga topshirildi. Mavjud laboratoriyalardan ilmiy tadqiqot ishlari bilan birga o'quv amaliyotida ham keng foydalanib kelmoqda. Bizning asosiy yo'nalishimiz konchilik sanoati, sanoatga bag'ishlangan nima qilingan, yo'naltirilgan bo'lganligi uchun biz kadrlarimizni Olmaliq kon metallurgiya kombinati, Ammanfos Maksam va viloyatimizdagi sement ishlab chiqaruvchi korxonalarga, birinchi rezina texnika zavodiga kadrlarni tayyorlab beramiz. Mana shu kadrlarimiz hozirgi kunda ishlab chiqarishda ishlayotganligi bilan bir qatorda o'zlarining ilmiy ishlarini ham olib boryapti. Bu albatta quvonarli hol, chunki sanoatdagi ishlab chiqarishdagi muammolarni oliy ta'lim bilan chambarchas bog'lagan holda olib borilishi va u yerda bo'layotgan yangiliklarni talabalarga yetkazishi bu talabalarimizni sifatli bilim olishiga hamda kelajakda o'zlari tanlagan soha bo'yicha yutuq kadrlar bo'lib yetishishiga birmuncha o'zining hissasini qo'shadi. Shu nuqtai nazardan bizning oliygohimizda olib borilayotgan ilmiy ishlarning barcha mavzulari Olmaliq kon metallurgiya kombinatining muammolari bilan bog'langan. Hamda magistrlik dissertatsiyalari, bitiruv malakaviy ishlari ham o'sha Olmaliq kon metallurgiyadagi mavjud muammolarning qisman yechimini topib, mana shular bo'yicha ishlar olib borilyapti. Olmaliq kon metallurgiya kombinati bilan Ammanfos Maksam o'zbek ko'mir korxonasi bilan boya ta'kidlaganimdek sement zavodlari bilan hamda rezina texnika birinchi rezina texnika zavodi bilan bizning filialimiz o'zaro hamkorlik shartnomasi bor. Mana shu shartnomalar asosida talabalarimiz ham ekskursiyaviy amaliyotga, ham ishlab chiqarish amaliyotiga borib, o'sha yerda bo'layotgan hozirgi zamonaviy texnologiyalarni, u yerda olib borilayotgan yangi ishlarni o'zlarini ko'zlari bilan ko'rib kelishyapti. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan so'nggi yillarda oliy ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlarning bosh maqsadi malakali va zamonaviy bilimga ega kadrlar tayyorlashdan iborat. Shu maqsadda dunyoning rivojlangan davlatlari bilan xalqaro hamkorlik yanada rivojlanmoqda. Bu bilan yurtimizdagi oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasalari professor o'qituvchilari, ilmiy xodimlarning xorijiy universitetlar, ilmiy tadqiqot muassasalarida ilmiy va akademik tajribasini orttirish uchun imkoniyat yaratish ishlariga katta ahamiyat qaratilmoqda.
Jumladan Toshkent Davlat Texnika Universiteti Olmaliq filiali bugungi kunda 6 ta xorijiy davlatlarning 17 ta nufuzli universitetlari bilan hamkorlik olib bormoqda. Hozirgi paytda shu metallurgiya sohasida o'qiyotgan talabalarga dars berib kelamiz. Undan tashqari biz Toshkent Davlat Texnika Universiteti Olmaliq filialida aynan biz kafedraga tegishli bo'lgan zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan laboratoriya jihozlari, laboratoriya xonamiz mavjud. Hozirgi paytda urdalarni to'g'ri kelgandan keyin maydalaymiz. Maydalagandan maydalash jarayonida qolgan drabilkalarimiz mavjud. Undan tashqari yanchish jarayoni, ya'ni urdalar tarkibida foydali komponentlarni yuzasini ochish uchun va uni ajratib olish imkoniyati uchun yanchish jarayonlari uchun melisalar mavjud, ya'ni tegirmonlar deyiladi, tegirmonlar. Undan tashqari keyin boyitish jarayonlari, flotatsiya jarayonida boyitadigan flotatsiya mashinalarimiz, kuydirish, eritish pechlarimiz va undan tashqari yuqori temperaturada ishlaydigan pechlarimiz ham mavjud. Zavodlarda ishlanadigan qotishmalar olish uchun va laboratoriyalarda urdalarni to'q qondan kelib turib, uni maydalash, yanchish, tarkibidagi metallar aniqlashdan tashqari, metallar ajratib olish imkoniyati ham mavjud. Biz tog' jinslarini zichligini aniqlashimiz mumkin. Uning uchun birinchi tog' jinsi namunasini olib, uni hajmi o'lchanadi. Hajmi o'lchagandan keyin taroziga tortamiz va o'shani bo'ladigan bo'lsak, hajmga, og'irlik hajmga bo'ladigan bo'lsak, tog' jinsini zichligi kelib chiqadi. Undan keyin tog' jinslarini tabiiy namligini aniqlash usullar laboratoriyalar ham olib kelgan. Bunda yana tog' jinsi xuddi tarozida tortiladi. Tortilgandan keyin mana bu quritish pechimizda 105-107 gradusda 30-40 minut davomida quritiladi. Keyin yana olib kelib tortiladi-da. Va shu olib kelingan ikkalasini ayirmasdan birinchi tortilgan quruq holatdagi yo nam holatdagi og'irligi bo'ladigan bo'lsak, uning tabiiy nomligi kelib chiqadi. Konchilik va metallurgiya sohasini yanada rivojlantirish maqsadida mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan universitet 2017-yil o'z faoliyatini boshlagan. Toshkent viloyatining salohiyati yuqori bo'lgan ta'lim dargohlaridan biri hisoblangan ushbu maskanda qariyb 6300 nafar talaba, magistr doktorantlar ilm bilan mashg'ul bo'lmoqdalar. Ilmiy laboratoriyamizda zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan, bulardan vis gaziometr, xromatograf, infraqizil spektrofotometr, elektron mikroskop shular jumlasidandir. Bu kunga qadar shu ilmiy laboratoriyamiz faoliyat yuritgunga qadar biz ilmiy tadqiqotchilar, ya'ni yosh olimlar ushbu tajribalarni amalga oshirish uchun kerak bo'lgan qurilmalar bilan jihozlangan boshqa ilmiy tadqiqot institutlarining laboratoriyalaridan foydalanadik. Bu yilgi yaratilgan ilmiy laboratoriyamiz esa hozirgi kunda shu yerning o'zida ilmiy ishlar bilan shug'ullanishga imkoniyatlarni yaratib bermoqda. Bu yerda asosan ikkita polarizatsionniy mikroskop va oddiy minerallarni, tog' jinsi minerallarni ko'rsatadigan mikroskoplardan iborat. Bu polarizatsionniy mikroskop asosan rudalarni tarkibidagi tog' jinsidan tarkibidagi rudalarni, minerallarni ko'rsatadi. Masalan, oltin bilan yoki pirit ikkalasini qo'yadigan bo'lsa, ikkalasi bir xil ko'rinishi mumkin. Lekin mana bunga olkigina har xil ranglarni bergan paytimizda ikkalasi alohida ajratib ko'rsatish mumkin. Narigi kichkinalarda, kichkina mikroskoplarimizda asosan tog' jinsidan tarkibidagi minerallar, ular ham har xil ko'rinishda bo'ladi, bir-biriga qavat-qavat joylashgan, har xil hosil bo'lish kristallanishiga qarab har xil joylashgan bo'ladi. Shunga qarab turib uni biz ajratib olishimiz mumkin bo'ladi. Talabalarga ham xuddi shu narsalarni dars jarayonlarida o'rgatiladi, ko'rsatiladi. Universitetning talabalar turar joyida talabalar darsdan so'ng bilimlarni yanada oshirishlari uchun axborot kutubxona markazi tashkil etilgan. Bundan tashqari jismonan baquvvat va ma'nan sog'lom bo'lishlar uchun turli musobaqalar tashkil etiladi. Xususan stol tennisi hamda zakovat intellektual o'yinlari talabalar orasida sog'lom raqobatni shakllantirmoqda. Ta'kidlash joizki, ilm fanni muntazam isloh qilish orqali ilmiy innovatsion resurslarni to'liq safarbar etgan holda intellektual salohiyatdan keng foydalanib, iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohani rivojlantirish, taraqqiyot barqarorligiga erishish yo'lida oliy ta'lim tizimi shuningdek soha mutaxassislariga katta mas'uliyat yuklamoqda.